Hozir yana ta'kidlaganimizdek, o'tganlarni yod etish, ularni eslash, qilgan ishlarini ibrat qilib ko'rsatish xayrli amallardandir. Navbatdagi lavhamizda ayni umrining navqiron pallasida xizmat vaqtida vafot etgan mard, jasur, doyurak yurtdoshimizni xotirlaymiz. Insondan yaxshi xotira qolish kerak. Buning uchun inson ana shunga arzigulik ishlar ham qilish kerak. Faqat o'ziga yoki yaqinlariga emas, avvalo xalqiga, vataniga sodiq xizmat qilishi. Uning koriga yarasha, og'irini yengil, mushkulini oson qilish kerak. Ana shundagina xotira hamisha uyg'oq bo'ladi. Xotira esa uyg'oq bo'lgandagina go'zaldir. 2018-yilning 9-noyabr kuni kech soat 23:45 Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi katta inspektori kichik serjant Panjichoriyevni mast holda transport vositasini boshqarib kelayotgan haydovchi urib yuboradi va yiqilgan xodimni bosib o'tadi. Shifokorlar 10 kungacha uning hayotini asrab qolish uchun kurashadilar. Ammo jarohatlar g'oyatda og'ir bo'lganligi sabab inspektor hayotdan ko'z yumadi. Panjichoriyevdagi mardlik, tantilik, odamiylik xislatlari nafaqat shu sohada xizmat qilganlarga, balki boshqa sohalarda ishlagan odamlarga ham ibrat edi. İlk xizmatni boshlagan kunlarimda rahbariyat tomonidan menga Panjaka Choriyev murabbiy sifatida biriktirilgan edi. U kishi erinmasdan sohamiz bo'yicha barcha sir-sinoatlarini, o'zining bilimlarini, o'zining malakalarini menga o'rgatgan. U kishini eslar ekanman. Yo'l patrul xizmati xodimlari orasida hamisha talabchanligi, harakatchanligi, undan tashqari serg'ayratligi tufayli hamisha boshqa yo'l patrul xizmati xodimlariga nisbatan ajralib turar edi. Xalqimizda yaxshidan bog' qoladi degan ajoyib bir naql bor. Panjichoriyevdan ham ana shunday bog' qoldi. Bu u kishining qilgan yaxshi amallari, u boshlagan ishlarni davom ettirayotgan shogirdlaridir. Kunlar haftalarni, haftalar oylarni, oylar esa yillarni quvib o'taveradi. Nasib qilsa Panjichoriyevning o'g'il-qizlari qo'sha-qo'sha farzandli bo'ladi. Uning ezgu maqsadlar bilan qadagan yaxshilik urug'larini shurib, azim chinorlar misoli farzandlari, nabiralari qolaversa, ko'plab shogirdlari timsolida ko'karib turaveradi. Yaxshi ko'raman dadamni. Sog'inyapman. İşini yaxşı görər dedim. Yaxşı insan idi. Mən katta bolsam dadamın işini davam etdirəm. Panjichoriyev oramızdan juda erta ketdi. O xizmat vazifasını bajarış çağıda bu yorug olamni tark etdi. Bugün uning ayoli turmush o'rtog'idan yodgorlik bo'lib qolgan farzandlarini oq yuvib, oq tarab o'tiribdi. Ot izini toy bosadi deyishadi. Yolg'izlikda o'tadigan tunlar g'oyatda uzoq. Tong otishi ba'zan yillarga yetadi. Ana shunday tunlarda turmush o'rtog'i bilan birgalikda o'tgan baxtli kunlar, shukuhli onlar, o'rnida xuddi otasi kabi uxlayotgan, unga o'xshab polvon qomatli bo'lib borayotgan o'g'il, uning yorqin kelajagi haqidagi o'ylar ko'ngilga tasalli beradi. Yulduzxon Olimova, Hojiakbar Qudratov, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun.